Срочный ga BMW X7 ni eng fuli M60, 4,4 litr twin turbo motor, краска si top tozasi kelib qoldi. Вообще full ekan. Серьезный hoji akalar haydagan mashina. Hoji aka, siz ham серьезный siz, aynan mana shu siz bopi qarang, хрусталь farali, полный kuzov бронь da, краска si top toza, 22 razmerli diskalarda. M60 hani xunisi emas. И saloni ham individual rangli, mana bunaqa. Заказ ga individual qilinadigan salon. Официальный dan olingan, 2023-yil, 45 ming пробег. Bauer Wulkan akustika sistema, panorama, Sky Lounge, orqa balon qayiladiganligi даже. И mana qarang. Massajlarigacha bor. Ham yog'och detallariga ahamiyat bering. Mashina свежий bo'lib turibdi. Rostdan ham kelib o'tirsangiz ham bilasiz, хрустальный скорость lar, M paket. Mashina срочный ga deb bunaqa narxga. 136 ming bosib yuboring.